Aka, to'g'rigami? Aka, siz o'zi qaysi tomonga yurasiz? Aka, men to'g'ri Farg'onaga boraman, aka. Как раз shu tomonga edi, aka, o'zi. Aka, kechirganda qayerda oldingiz? Ha, bugun bolalar bilan ziyofat bor edi, o'sha yoqqa ketyapman-da. Bu setkizdagi nima? Bu yomon hidi chiqyapti. Buni Ziyofatga qo'yt kallasini olganman-da. Qo'yt kallasi deysizmi, aka? O'zi po'sida ham hech kim yo'q. G'alatida. Mana o'ngga buriling, sizga ham yaqin bo'ladi, menga ham yaqin bo'ladi. Men ham tushib qolaman mana shu dalada. Qo'y, mana shu yerga to'xtavering. Yuring endi o'zingiz ham atay kelishgacha. Bir mehmon qilamiz sizni ham. Aka, rahmat, sizlar bemalol, men kech qolaman, aka. Yurmayapti mashina bu. Endi mehmon mashinangiz yurmaydi. Biz sheriklar rosa bazm qilyapti. Yuring, mehmon qilaylik. Ertalab ketaverasiz.